She'r nomi "Umr mazmuni" deb nomlanadi. Vahimali bir tush ko'rdim kecha. Iloh qarshisida turar emishman. U menga qaradi, men esa yerga, go'yo so'rog'ini bilar emishman. Nihoyat kelibsan, gapirchi, u yoqlar qanday? Kechir, Parvardigorim, men gunohkorni. Yo'q, yo'q, ayblaringni qo'ya tur, ayondir shunday. Axir Robbing uchun shu ham bir kormi? Sendan boshqa narsa so'ramoqchiman. Yaratgan zaminim yoqdimi senga? Yerda muhabbatni, quvonch, oromni his eta oldingmi? Men bilmoqchiman. Yaratdim ajoyib kun botishlarin. Zavqlana oldingmi yoki sezmading? Tinglab momaqaldiroqni guldurashini ko'rdingmi? Quyoshning chiqishlarini. Yaratdim xil.